Darhaqiqat, aholining turli qatlamlari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni kengaytirish, mavjud dolzarb muammolarni aniqlash va ularni bevosita joyda bartaraf etish yuzasidan aniq hamda tezkor choralar ko'rish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Deyarli har kuni o'tkazilayotgan hududlardagi sayyor qabullar 4-sektor hududida aholisi uchun ham tashkil qilindi. Sayyor qabulda tuman hokimining sohalar bo'yicha o'rinbosarlari ishtirok qildi va aholini qiynab kelayotgan muammo va masalalarni eshitdilar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, shu deydi asosiy maqsadimiz sohada muammolarni tinglab, shu agar yechiladigan bo'lsa joyida yechib, bo'lmasa vaqtida qiladigan bo'lsa hammasini shu muddat ichida o'rganib chiqib, albatta shu natijasi bo'yicha sizlarga ma'lumot beramiz. Ushbu sayyor qabul ham ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tdi. Sayyor qabul davomida aholidan turli xil murojaatlar va takliflar kelib tushdi. Ularning ko'pchiligi gaz ta'minoti va ichimlik suvi, shuningdek, ish bilan joylashish va tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun kredit ajratib berish kabilardir. Ko'tarilgan muammolarni bartaraf etish yuzasidan o'rganishlar olib borildi va aholiga tegishli tashkilot rahbarlari tomonidan tushuntirishlar berildi. Балларым азыр кечеде иштей бар. Бир гана кызым бар, ол кызыма мазакста вакытынча яңгы архивти компьютерга киргиз койунча суроо менен 2 айлык гана иштеп. Шу кызга иш сурап биче мага багым жаздырдым, мен шу негеде компьютерга жаздырдым, башка жерге жаздырдым. Пайдасы жок, пайдасы жок. Muammolarning katta kichigi bo'lmaydi. Ushbu muammolar o'z vaqtida hal qilinib borilsa, insonlarning roziligi va yashash sharoitining o'zgarishiga sababchi bo'lamiz. Hamda oldimizga qo'ygan maqsadimizga ham erishamiz. Axir muammo ham, yechim ham o'zimizniki.